Rumpelstiltskin. Qadim o'tgan zamonlarda qalin o'rmon chetida kichikroq qirollik bo'lgan ekan. Aytishar ediki, o'rmonda yovuz kimsa yashirinib yurgan emish. Lekin bu odamlarga yosh qirolning oqli naboshqaruvi ostida tinch yashashga xalaqit qilmas edi. Usha qirolig'da tegirmonchi qizi bilan yashagan ekan. Usha qiz juda go'zal edi. Tegirmonchi ko'p gapirardi va tez-tez o'z qo'yalarini burtirib yuborar edi. U qirollik aholisini shunchalar ko'p aldar ediki, ular ustidan qirolga arz qilishga qaror qildilar. Hukmdor tegirmonchining adabini bermoqchi bo'ldi va uni saroyga chaqirtirdi. O, mening qirolim, sizni ko'rishdan boshim osmonga yetdi. Men haqimda hech narsa eshitmagan bo'lsangiz, keling qizim bilan qanday yashayotganimizni so'zlab beray. Qulog'im senda, boshla. Mening qizim dunyodagi eng chiroyli qiz. Va shunchalik mohirki, hatto cho'pni ham oltinga aylantirib qo'ya oladi. Bunga nima ham deyish mumkin? Xonari juda zo'r ekan. Agar qizing shunchalik chevar ekan, unda uni ertaga olib kel. Men uni sinab ko'raman. Albatta, aytganingiz bo'ladi, hazrat oliylari. Tegirmonchi uyga qaytib keldi va bo'lgan voqeani qiziga gapirib berdi. Men sizga aytgan edim, ota bas qiling. Sizning yolg'oningiz sizni yo'q qiladi. Uyalganidan ota gapirmay qoldi. Ular birga taqdirlarining oldiga qarab saroyga ketishdi. Salom tegirmonchi, salom go'zal qiz. Sen juda dilbar ekansan, otang aldamagan ekan. Ishonaman, cho'pni oltinga aylantirib to'qib berasan. Vaqtni ketkazmay ketimdan yuringlar. Qirol shaxsan o'zi qizni pahol bilan liq to'laxonaga olib bordi va qo'liga ip igradigan charx va qalavachuk berdi. Ishni boshlayver. Agar ertalab kecha ushbu barcha paholni oltinga aylantirib to'qimasang, men seni va otangni qatl qilaman. Uni qo'riqlang, yana qochib ketmasin. Tegirmonchining bechora qizi nima qilishni bilmas edi. Achchiq qismatdan qo'rqib ketganidan yig'lay boshladi. To'satdan yorqin nur chaqnadi va to'r xonada badjahl kichkina odamcha paydo bo'ldi. Xayrli oqshom, tegirmonchining qizi. Nimadan qayg'udasan? Men bu parcha poxolni oltinga aylantirib to'kib berishim kerak, faqat buni qanday qilishni bilmayman. Agar men senga to'qib bersam, o'rniga nima berasan? Mening marjonimni ola qol. Odamcha taqimchani oldi, ip igradigan charx oldiga o'tirdi va barmoqlari o'ynab ketdi. 3 marta aylantirdi, galtak oltinga uralib qoldi. U yana chupdan oldi va barmoqlari yana o'ynab ketdi. 3 marta aylantirganida g'altak tayyor edi. U charchamasdan tong otguncha ishladi. Barcha poxol qayta to'qib chiqildi va barcha g'altaklar oltinga o'ralgan edi. Rahmat senga, kichkina odamcha. Kimligingni va ismingni menga ayt. U kulib yubordi va shu zahoti yo'q bo'lib qoldi. Quyosh chiqishi bilan qirol keldi. Oltinni ko'rib u juda hayron bo'ldi. Vo, ajabo. Otang meni aldagan deb o'ylagan edim. Endi borib damingni ol. Biz kechqurun uchrashamiz. Tegirmonchining qizi qirol uni taqdirlab uyga qo'yib yubormoqchi bo'lsa kerak deb o'ylagan edi. Lekin kechqurun ochvoz qirol uni boshqa xonaga olib bordi. U yerda olgingisiga qaraganda poxol ancha ko'p edi. Agar otang hayoti senga qadrli bo'lsa, ushbu poxolni ertalab kecha oltinga aylantirib qo'yishing kerak. Qiz nima qilishni bilmay yig'lashni boshladi. Ko'p o'tmay o'sha kichkina odamcha paydo bo'ldi. Yig'lama qizcha. Agar men ushbu barcha paxolni oltinga aylantirib to'qib bersam, nima berasan?
Qiz o'ylab, unga berishi mumkin bo'lgan oxirgi qimmatbaho narsasi tilla uzugi esiga tushib qoldi. Men senga o'zimning uzugimni beraman. Odamcha uzukni oldi va ip igiradigan charxda ishlashni boshladi. Ertalabgacha u barcha cho'plarni yorqin oltinga aylantirib qayta to'qishni ulgurdi. Rahmat senga kichkina odamcha, iltimos ismingni ayta qol. Lekin odamcha kulganicha g'oyib bo'ldi. Qirol oltinni ko'rib juda quvonib ketdi. Oh, azizam, sen bizning boyligimizsan. Senga tahsinlar bo'lsin. Sen dam olishing kerak. Kechqurun uchrashamiz. Quyosh botayotganda qirol qizni oldiga keldi va uni boshqa xonaga olib bordi. U yerda oldingisidan ham ko'p poxol bor edi. Sen bu poxolni ham ertalabgacha qayta to'qib qo'yishing kerak. Agar buning uddasidan chiqsang, men senga uylanaman. Butun dunyoda sendan yaxshisini topa olmayman. Qiz bir o'zi qolishi bilan o'sha kichkina odam oldida 3-chi marta paydo bo'ldi. Bu gal ham poxolni qayta to'qib bersam, nima berasan menga? Menda hech narsam yo'q. Bapta yig'lama. Lekin bu yerda menga va'da berishing kerak. Qirolicha bo'lganingdan to'ng'ich bolangni menga berasan. Qiz yig'lab rozi bo'ldi. O'z va'dangni unutmasliging haqida menga qasam ich. Ha, so'z beraman senga. Kichkina odamcha butun tun davomida g'aroyib tezlikda to'qishga kirishib ketdi. Tez orada poxol oltinga aylandi. Ishni bitirib bo'lgach, u xoxolab kuldi va shu zahoti yo'q g'oyib bo'ldi. Ertalab esa qirol keldi va istagi bajo etilganini ko'rdi. Ha, azizam, yana uddasidan chiqding. Ertaga men senga uylanaman. Tegirmonchining go'zal qizi qirolichaga aylandi. Bir yil o'tgach, qirolicha ajoyib bolani dunyoga keltirdi va o'z va'dasini unutib yubordi. Kunlardan bir kun u bir o'zi qolganida uning xonasida kichkina odamcha paydo bo'ldi. Voy! Qirolicha, sen bergan va'dangni haqida unutdingmi? Yo'q. Hammasi esimda. Lekin men shunchalik bolani yaxshi ko'ramanki, sendan iltifot ko'rsatishingni so'rayman. Men qirolichaman. Bolamning o'rniga istagan narsangni so'ra. Men sening har qaysi xohishingni bajo keltiraman. Yo, qirolicha, dunyodagi barcha boyliklardan menga tirik jonzot yoqimli. Kichkina odamcha, menga rahim qil. O'tinaman. O'tinaman. Bolamni mendan tortib olma. O'tinaman. Agar qirolicha uning ismini topsa, unga rahim qilishni va'da berdi. Men senga 3 kun muhlat beraman. Agar shu muddat ichida mening ismimni bilib olsang, unda men bolangni tortib olmayman. Rahmat senga odamcha. Men albatta seni ortoqli ismingni bilib olaman. Kelishdik. Men ertaga kechqurun kelaman. Tun bo'yin qirolicha u qachonlardir eshitgan ismlarini esiga olgan edi. U butun mamlakatga cho'par yuborib, yana qanday ismlar borligini bilib kelishni buyurdi. Kechqurun kichik odamcha qaytib keldi. Xo'sh, mening ismimni bilib oldingmi? Ha. Sening isming Gaspar. Yo'q, mening ismim emas. Sening isming Melchior. Yo'q, emas. Baltazar? Yo'q.
qirolicha bilgan barcha ismlarni hamda chopar olib kelgan ismlarni sanab o'tdi. Lekin har bir ismidan so'ng odamcha unga topa olmading derdi. Bugunga yetar. Men ertaga kechqurun kelaman. Tayyor bo'lib tur. Ikkinchi kuni qirolicha chopparlarni g'aroyib ismlarni izlashga qo'shni qirolikka yubordi. Kechqurun odamcha kelganda ro'yxat tayyor edi. Balkim sening isming Ribrajar? Ohohoho! Mening ismim boshqacha. Qoziqcha? U ham emas. Uzun oyoq? Yo'q. Qirolicha ro'yxatdagi barcha ismlarni sanab berdi, lekin har gal odamcha unga yo'q deb javob berar edi. Ertaga oxirgi kun, qirolicha. Afsus, bolangni qutqara olmaysan deb o'ylayman. Qirolicha g'amga botdi, lekin 3-chi kuni chopar unga qiziqarli xabar olib keldi. Men hech bir yangi ism topa olmagan edim. Ammo men o'rmondan chiqqanimda Balon tog' cho'qqisida u yerda bir qulbashani ko'rib qoldim. Uning oldida gulxancha yonib turar edi. Olov atrofida esa kulgili bir odamcha raqsga tushayotgan edi. U o'ynab ashula aytar edi. Bugun non yopaman, ertaga pivo pishiraman. Qirolichadan bolasini olib qo'yaman. Qanchalar yaxshi, dunyoda hech kim bilmaydi ismim Rumpelstiltskin ekanligini. Voy, aniq, qanchalar yengil tortganimni bilmaysan. Qirolicha bo'yindagi marjonni yechib, sadoqatli chopariga inom qildi. Kechroq esa oldiga odamcha keldi. Xo'sh, qirolicha, ismim nima ekan? Balki, Jack? Yo'q. Balki, Gari? Yo'q. Unda bo'lsa, balki isming Rumpelstiltskin? Buni senga iblis aytdi. Iblis aytdi! U jahli chiqib shunchalar qattiq oyog'i bilan yerga urdiki, tizzasigacha yerga kirib ketdi. Chap oyog'ini ushlab o'zini tepaga ko'tarmoqchi bo'ldi, lekin yarmisi bo'linib ketdi. Shu zahoti yo'q, Rumpelstiltskinning ajali yetdi. Qirolicha qirol va ularning bolasi uzoq va baxtli umr ko'rdilar.